Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimizda hammamizga yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Dilorom Karimova haqida ma'lumot beramiz. Aktrisa Dilorom Karimova 1948-yil 9-fevralda Toshkent shahrida ziyolilar oilasida dunyoga kelgan. Uning otasi yurist hamda jurnalist, onasi esa shifokor bo'lib, aktrisa oilasida 5 qiz va 1 o'g'ilning eng kattasi bo'lgan. Qahramonimiz bolaligida astronom bo'lishni orzu qilgan, lekin keyinchalik teatrga, xususan aktrisalikka qiziqish paydo bo'lgan. Dilorom Karimova maktabda o'qib yurgan paytlarida drama to'garagiga qatnashib, Yunus Rajabiyning to'ng'ich o'g'li Ahmad Yunusov qo'li ostida ta'lim olgan hamda ko'plab telespektakllarda ishtirok etgan. U o'rta maktabni tamomlagach, Toshkent san'at va rassomchilik oliygohida tahsil olgan. Aktrisa oliygohdagi o'qishni yakunlagach, hozirgi O'zbek Milliy akademik drama teatrida o'z faoliyatini boshlagan. Aktrisa ushbu teatrda bir necha yil ishlagan va faoliyati davomida o'nlab spektakllarda ishtirok etgan. Dilorom Karimova shuningdek Abror Hidoyatov nomidagi O'zbek davlat drama teatrida ham faoliyat yuritgan. Aktrisa teatrdan ketgach, televideniyada rejissor sifatida ishlay boshlaydi. Qahramonimiz rejissorlik faoliyati davomida Ostonasi tillodan, Oltin beshik va Ikki daryo oraligi nomli ko'rsatuvlarni, shuningdek, Quyoshi botmaydigan yurt, Sevgin mening oxim mening kabi bir necha serial va filmlarini suratga olgan. Dilorom Karimova tomoshabinlarga Opa singillar serialidagi qaynona obrazi bilan yaxshi tanish bo'lib, aktrisa sifatida yana Novda, Parizot hamda Ilhoq kabi o'nlab filmlarda o'ziga xos obrazlarni gavdalantirgan. Dilorom Karimova nafaqat aktrisa va rejissor sifatida, balki dramaturg sifatida ham ijod qilib keladi. Bundan bir necha yil oldin uning O'rtana nomli mualliflik kitobi nashr qilingan. Qahramonimiz o'zining san'at sohasidagi uzoq yillik faoliyati orqali O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi hamda shu yili Mustaqillikning 29 yilligi arafasida O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan ham taqdirlangan. Aktrisaning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u 1975-yil 27 yoshida turmushga chiqqan va 3 qiz farzandli bo'lgan. Hozirda uning 10 ga yaqin nabiralari bor. Bugungi kunda Dilorom Karimova 71 yoshdan oshgan bo'lib, erkin ijodkor sifatida o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Do'stlar, videorolik shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga ham obuna bo'lishni aslo unutmang.